Qisadigan joyingni qisginda, давай hayda. Sen yana boshladingmi? Sen yana boshladingmi? Hozir Qo'chqordan chiqaylik, ko'rsataman senga o'zim. Nima bo'ladi Qo'chqordan chiqsak? Ha? Nima qila olasan? Ha? Onam qilyapti, yopib turgin jag'ingni. Ey, onam qilyapti deb menga угрожать qilma, tushundingmi? Eh, kim deb o'ylayapti o'zicha onang meni qo'rqadi deb? Assalomu alaykum, oyijon. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Ishlaringiz yaxshimi? Uydagilar tinchmi? Voy, ovsinjon, qalaysan? Yomonam hazilkashsizda, oyijon. Bolam qanday, yaxshi yuribdimi? Bolangiz qorni to'q, usti toza, yuribdi. Endi biroz sunnatdan keyin qiynaldi. Voy, sho'rim, safarda yana sunnat qildinglarmi? Oyi, safarni so'raganmidingiz? Nevarangizni so'rayapsiz deb o'ylabman. Onasi eman. Ona, hojatga boraman, ona. Ona.